Necheye çıkarken Zikrix düşüyordu. İctimoiy tarmoqlarda xonanda Jahongir Otajonovning soatiga 195 km tezlikda harakatlanganligi aks etgan video tarqaldi. Xonanda Xorazm viloyatidan qaytishda o'zining Zikr X avtomobilida soatiga 195 km tezlikda harakatlanayotganini videoga olgan va uni ijtimoiy tarmoqlarga joylagan. Holat ko'plab muhokamalarga, aniqrog'i noroziliklarga sabab bo'ldi. Aslida ham deyarli har kuni yo'llarda halok bo'layotgan yo'lovchilarning taqdiri hech kimga o'rnak bo'lmayaptimi? Ayniqsa, xalq e'tibori va e'tirofida bo'layotgan shaxslarning bu kabi harakatlari qanchalik to'g'ri? 2-oktyabr kuni Buxoro viloyatida Lacetti rusumli avtomobilni katta tezlikda boshqarib kelayotgan haydovchi piyodalar o'tish yo'lagidan o'tib kelayotgan ikki yo'lovchini urib yubordi. Video tasvirlarda ko'ringanidek, haydovchilar uchun svetoforning qizil chirog'i yoniq bo'lgan. 30-sentyabr kuni tonggi soat 7:24 da Cobalt zebra chizig'idan o'tib kelayotgan maktab o'quvchisini urib yubordi. O'limlarning chek-chegarasi yo'q, biroq hali ham katta tezlikda avtomobil boshqarishga chek qo'yilmadi. Effekt o'z jamoasi Jahongir Otajonov bilan bog'lanib, holat yuzasidan munosabat oldi. Xonandaning so'zlariga ko'ra, u shunchaki avtomobilni sinab ko'rmoqchi bo'lgan va o'z harakati javobgarlikka sabab bo'lsa, jarima to'lashga tayyor ekanligini ham aytgan. Xorazmdan kelyotdim. Qani sinab ko'ray-chi, nechiga chiqarkin bu mashina dedim-da. Katta yo'l va anu tekis yo'l bor edi o'sha anu Buxoroning yo'lida. Yo'lovchilar bor joyda mashinani tezligini sinab oladimi? Men o'zim oqlamoqchi emasman. To'g'risi, agar qilgan ishim noto'g'ri bo'lsa, men bosh ustiga agar buning uchun shtraf to'lanish kerak bo'lsa, to'laymiz. Shuningdek, Jahongir Otajonov ushbu harakati uchun javobgarlik mavjud ekanligini avvaldan bilmaganligini ta'kidlab o'tgan. Masalan, oldimda radar tursa, belgilangan tezlikdan oshsam, shtraf to'lashim kerakligini bilaman, lekin men iminni masalan radar yo'q joyda tez haydash mumkin emasligini endi bu to'g'risi haqiqatda ham aql bovar qilmaydi. Yo'l tekis, nimaga haydamaslik kerak? Eslatib o'tamiz, kuni kecha Olimpiada chempioni Asadxo'ja Mo'ydinxo'jayev ham o'zining Instagram sahifasiga 110 km soat tezlikda harakatlangan videosini joylaganligi uchun 3 million 60 ming so'm jarimaga tortilgan edi. Agar jarima 15 kun ichida to'lansa, 50% chegirma qo'llaniladi. Jarimalar xulosa chiqarishga sabab bo'lmayotganligi ko'rinib turibdi, balki bu kabi holatlar uchun og'irroq jazo shaklini qo'llash kerakdir. Zero, Xitoy faylasufi Shanyan ta'kidlaganidek, qattiq jazo choralarini qo'llab, jinoyat uchun o'zaro javobgarlik tizimi joriy etilganida odamlar o'zlarida qonun kuchini sinab ko'rishga jur'at topa olishmaydi. Biz shunchaki vaziyatga nazar soldik, xolos. Qonun ustuvorligini ta'minlashni mas'ullarga qoldirdik.